Rahmat. Assalomu alaykum azizlar, xush kelibsiz. Assalomu alaykum qadrli teletomoshabin do'stlar. Bugun siz mehr ko'zda ko'rsatuvi mehmonisiz. Bugun siz bilan birgalikda til bayramini nishonlash niyatidamiz. Xabaringiz bor, 1989-yili o'zbek tiliga davlat maqomi berilgan edi. Hammangizni davlat tili kuni bilan muborakbod etamiz. Til haqida aytilgan ajoyib fikrlar bor. Til dil ko'zgusi. Til bizga ajdodlardan qolgan katta bir ne'mat. Bugun sizlar bilan ana shu ne'mat haqida gapiramiz. O'zbek tili, davlat tili qanchalik qadimiy? Mana shu savol bilan men qadrli mehmonimiz O'roqboy Fozilovich Lafasovga murojaat etmoqchiman. O'zbek tili juda qadimiy til. Mahmud Qashqariylar davrida 12-11 asrda juda mana Devon lug'at turk asarida ham keltirilgan Mahmud Qashqariyni, Qutodgi birlik asarida Yusuf Xos Hojibni asarida ham keltirilgan. Ilxoniylar davrida o'sha turkiy tillarga birinchi davlat tili maqomi berilgan. Keyin Alisher Navoiy davrida mana Husaynbek Qara davrida turkiy tilga davlatdan qabul berilib, Alisher Navoiy hazratlari turkiy tilda hamsa bitganlar. Ya'ni o'zbek tilining asosiy merosi o'sha davrdan boshlanadi. Demak, bizning tilimizni hozirgi davrgacha mana saqlab kelayotgan xalqimiz, shoirlarimiz, olimlarimiz, keyin tarjimonlarimiz juda ko'p asarlarimizni boshqa tillarga tarjima qilib, o'zbek tilining o'sha davrug'ini dunyoga yoyishyapti. U yoki bu tilning rivojlanishida u yoki bu tilning boshqa bir tilga tarjima etilishida albatta tilmoshlarning, tarjimonlarning xizmati juda katta. Bugun davramizda mana shunday tarjimonlardan biri ham ishtirok etyapti. Marhamat opajon. Bolaligimdan o'zbek tilida o'qiganman. Ko'p tarjimalar qildim. Lutfiyni, Sakkokiyni, Atoyini bilmagan odam o'zbek tilini yaxshi bila olmaydi. Shunchalik chiroyli o'xshatishlar faqat sharqda o'zbek tilida bor. Lütfi, Sakkokiylarni siz tilga oldingiz, ularni tilida qandaydir shira bormi, ohang bormi, qanday siru sinoat bor? Ul sanam kim suv yaqosinda paritek o'ltirur, g'oyati nozikligidin suv birla yutsa bo'lur. Har bir tilni o'ziga yarasha chiroyi, go'zalligi, latofati bor. U qanchalik buyuk xalq bo'lmasin, kichik bir elat ham, nafaqat millat, kichik bir elat ham o'zining tili bilan g'ururlanadi. O'zining tilini ko'kka ko'targisi keladi. Mamlakatimizda 130 ga yaqin millat vakillari yashaydilar. Har birlarini tillari kamsitilmagan holda ona tilida so'zlashadilar va bundan tashqari bajonidil o'zbek tilida ham chiroyli so'zlay oladiganlarni men juda ko'pchiligini bilaman. Bugun mana shunday do'stlarimizni ham davriga taklif etganmiz. 130 dan oshiq millat bir oila bo'lib, do'st bo'lib, bir-birimizni hurmat qilib, O'zbekistonda 20 mingdan boshqa yashaydi. Har bir soh-sohada odamlarimiz bor. Hammamiz xursandmiz O'zbekistonda yashayotganimizga. O'zbek xalqi, o'zbek millati hozir rivojlanyapti, ko'tarilyapti. Hamma dunyo hozir O'zbekistonni taniyapti. Mana hozir biz mana o'zimizni markazimizda to'g'ri ochmoqchi biz o'zbek tilini o'rgatish, o'zbek tilini o'rganish, chunki biz O'zbekistonda yashar ekanmiz. Shuni urf-odatlarini, tilini hammasini bilishimiz shart. Men o'zim ham mana shu Boshqot milliy madaniy o'zagida 20 yil ortiq ishlab kelaman. Hamma bir odam yo'qki, sen o'z tilingda gaplashma, sen bunaqa qilma, bu shularni bunaqa o'z tilingda ashulangni aytma degan odam yo'q. Hamma biz
Kim xalqlasa başqırt tilindən əşuləsin aytadı, gəpləşədi. Bayramlarımızı ötkəzəmiz. Özüm yazğan şiğirdən qısqağına 2-3 kupletindən ruxsat bersəgiz. Bağrı kin Özbekistanım, köp millətli yurtubuz. Oynab külüb biz yaşaybiz. Gülşat ötək günübiz. Жыйылышқа мына бүгін дос халқыбыз, бұндай зор тіл байрамға құяшыбыз гіл балқыған Өзбекстаныбыздың көгінде. Гүлі яшна Өзбекстан, тыныс болған ертіпіз, ойнап, күліп, ерлап бейіп, өтхен біздің күніпіз. Рахмет сізге. Bizni mamlakatimiz dunyodagi eng ko'p millatli respublikalardan biri hisoblanadi. Mana shu ko'p millatli mamlakatimizda millatlar aro totuvlikni, diniy bag'rikenglikni va u bilan chambarchas bog'liq bo'lgan xavfsizlikni saqlash yo'nalishlari bo'yicha qo'mitamiz turli tadbirlarni rejalashtirilgan mamlakatimizdagi eng katta boylik tinchlik hisoblanadi. Shu tinchlikni, xavfsizlikni juda muhim omillaridan biri deb biz millatlar aro totuvlik va diniy bag'rikenglikni oladigan bo'lsak, mana shu millatlar aro totuvlikni mustahkamlashda ham bag'rikenglikni mustahkamlashda ham davlat tilini bahosi juda yuksak. O'zbek tilimiz davlat ramzlaridan biri. O'sha bayrog'imizga, madhiyamizga biz qanday bir katta muhabbat bilan munosabatda bo'lsak, bugungi kunda mana shu davlat tiliga ham shunday munosabatda bo'lishimiz kerak ekanligini, bu bilan biz mana shu mamlakatga nom bergan millat vakillarini dilini bila olamiz. Ularning mentalitetiga xos bo'lgan fazilatlarini bila olamiz. Uning juda boy madaniyatini tarixini o'rgana olamiz. Mustaqillikka erishishimiz bilan tashkil bo'lgan milliy madaniy markazlarimizni 25 yillik yubileylari nishonlanyapti. Mana shu tadbirlarda ham boshlanishida yoq shu O'zbekistonga bag'ishlangan qo'shiqlar, she'rlar, matnlar o'zbek tilida o'qib eshitirilyapti. Boshqirtlarimizni yubiley tadbirida til haqidagi tug'an til deb nomlangan shu boshqirt shoiri yozgan she'rni o'zbek tiliga tarjima qilib, sahnadan turib o'zbek tilida o'qib eshittirishdi. Buni tomoshabinlar guldiroz qarsaklar bilan qarshi olishdi. Mana hal til bilgan yurt kezadi deyapmiz-ku. Yaqin-yaqingacha biron bir xorijiy tilni bilish, mukammal bilish ilinjida edik. Hozir 4-ta, 5-ta tilni biladigan qizlarimiz bor, o'g'illarimiz bor. Shundaylardan ba'zilari ishtirok etishyapti. Tanishamiz. Marhamat. Bizni sharqshunoslik institutida sharq tilidan tashqari g'arb tillari ham mukammal o'rgatiladi. Til bilgan inson dil biladi deganday, boshqa millatlar bilan ham erkin muloqot qila olasiz. Boshqa davlatga borganda ularning millati, mentalitetini o'z qalbingizdan tushuna olasiz. Til bilish juda ham foydali. Chunki boshqa davlatlar bilan muzokaralar olib borilganda va qo'shma korxonalarda tilni yaxshi biladigan tarjimonlar juda ham hozir zarur. Bu davr talabi. Tillarni o'rganishga kelganda fors tilida yozilgan Hofiz Sheroziy, Sa'di Sheroziy va boshqa buyuk fors shoirlarini tarjima qilganda bular o'zbek tiliga juda ham yengil va juda ham chiroyli o'z asl tilidan qolishmagan holda tarjima qilishda iloji bor. Subhdam morg'a chaman bo gul nav xosti goft. Noz kam kun ke dar in bog basi chun tu shokoft. Gul xandid ke az rost naranjim, vali hech oshiq suhani saqt be mashuq nagoft. Bale. Mana bizni mamlakatimizda xorijdan kelib tahsil olayotganlar ham ko'payib qoldi. Demak, yurtimizga nisbatan, millatimizga nisbatan, tilimizga bo'layotgan bir hurmat e'tibordan dalolat bu. Millatlar aro siyosatning to'g'ri olib borilayotgandan dalolat. Yaponiyadan tashrif buyurib, bizning oliygohda, ya'ni sharqshunoslik institutida tahsil olayotgan yoshlar ham bor. So'z mana shu yoshlarga. Assalomu alaykum. Mening ismim Kohe, o'zbekcha ismim Kamol. Hozir Tashkent davlat sharqshunoslik institutida o'qiyman. Bugun o'zbek tili bayram nishonlanish niyatida bitta buyuk Alisher Navoiy asarini
aytmoqchi edim. Ozoz organib dono bolul. Qatil qatil egilib daryo bolul. Rahmat. Assalomu alaykum. Men ham yaponiyalik talabaman. Mening ismim Shun. O'zbekcha ismim Sherzod. Men ham hozir Toshkent davlat sharqshunoslik institutida o'qiyman. Men faqat bir oy o'zbek tilini o'rganyapman. Men O'rta Osiyoning tarixi o'rganyapman. Ayniqsa Qo'qon xonligining tarixi men o'qiyman. Rahmat. Bir oy uchun juda zo'r, ha? Qoyil, qoyil. Besh baho, Sherzod. Faqatgina Turkiya davlatining o'zi 20 dan oshiq universitetda o'zbek tili o'qitiladi. Bugungi kunda Ukrainada mana 1992-yilda o'zbek tili universitetida kafedrasi ochildi va kafedrani O'zbekistondan o'zimizdan borgan yosh yigit o'shga borib o'zbek tilidan dars boshladi. Har yili 10 kishi qabul qilib darslar o'tiladi. Bundan tashqari Rossiyada bor, Xitoyda bor, Yaponiyada bor. Nima uchun? Ular ham bizi davlatimizni hurmat qilganliklari uchun, bizi davlatimizni, xalqimizni yaxshi ko'rganliklari uchun o'rganishadi. Va bizi buyuk ustozlarimizni, shoirlarimizni, yozuvchilarning asarlarini o'sha ona tilda o'rganishga harakat qilishadi. Men ikkita misol keltirmoqchiman. Mana o'sha mutaxassisim turk tilida bo'lsa, mana Turkiyada Anqarada Savash Yelok degan bir do'stimiz Erkin Vohidov ijodi bo'yicha doktorlik dissertatsiyasi himoya qilar va bitta 720 varaqlik qalin kitobni o'zbek xalqining buyuk farzandi o'sha Erkin Vohidov xalq qahramoni shoirga bag'ishladilar, juda chiroyli tarjima qilib, juda chiroyli himoya qildilar. Mana biz butun umr rus tilida o'qidik. Butun dunyodan asarlarni ruschadan tarjima qildik. Turkchadan bo'lsin, yaponchadan bo'lsin, boshqa. Bizning institutimizda keyingi 4 yilda O'zbekiston yozuvchilar uyushmasi bilan birgalikda ko'p ishlar qilinyapti. Juda ko'p asarlarni biz o'sha Xitoy tiliga, Koreys tiliga, Yapon tiliga, Turk tiliga tarjima qilyapmiz. Hatto bitta biz o'sha Xalq dengiz rishirini cho'lponni 18 tilda chiroyli qilib kitobcha qilib olsin, butun talabalarimizga tarqatdik, shuni bilsin. O'tkir Hoshimovni biz Koreys tiliga tarjima qilib, Koreyada bostirganda 10 ming dona chop etildi. Bir kunda to'xtatilib, yana 10 mingta bosasizlarmi deb elchixonaga murojaat qilishar Koreys xalqimiz uchun. Bunaqa asarlar juda ko'p kirdi. Yoki o'sha O'tkir Qoshimning dunyoning ishlarini mana turkiyalik Mohir Bey tarjima qildi. 10 ming kitob bir kunda Turkiyada tarqatilib bo'ldi. Ba'zan kechqurun Toshkentda yursangiz, o'zingiz Amerikada yurganingizda nomlarni ko'rsangiz, umuman tushunib bo'lmaydigan tillarda. Shunday chiroyli nomlar turib qanaqadir nomlar qo'yamizki, kulgingiz keladi. Tilimizning go'zal bo'lishi bizga bog'liq. Amerikadan buyuk professor bor, o'zbek tili mutaxassisi kelganda aytdiki, ming afsuski dedi, sizlar dedi, tilda chiroyli tarjima qila olmaysizlar dedi. Agarki dedi, bitta Navoiyni chiroyli tarjima qilsanglar, bir yilda kamida 100 ta Nobel mukofoti olasizlar dedi. Ming afsuski chiroyli tarjimonlarimiz yo'q. Odamzod qancha ko'proq til bilsa, shuncha ko'proq odamning dilini tushunadi. 40 yil avval samolyotdan o'zbek yeriga qadam bosdim. Birinchi meni hayron qilgan narsa bu hamma odamning milliy kiyimlarini kiyib, o'zining tug'an tilida gaplashib yurgani hayron etdi meni. Shundan boshlab men o'zbek tilini o'rganishga harakat qilyapman. Bu ikki millat ora totuvlikning bir dalili. Men hozir tug'an til she'rini o'zimning boshqirt tilida o'qib eshittirmoqchiman sizlarga. Men xalqimning seska ko'ngilinan bol qurtunday inyi yiyaman. Yiyamanda nozli inyilardan xush hisli bir karaz quyaman. Shug'ala men bilam til qadrin, bir tildan da tilim kam tugil, kusli lavul, bayda, yog'imli la, kam ko'rir tik uni, kam ko'ngil, xalqim tili menga sasan tili, unan boshqa mening ilim yo'q, ilin himaskina tilin himas, ili yo'qdan gina tili yo'q.
халқым тілі меня, хақлық тілі. Унан башқа менің халқым юқ. Юрегінде халқы болмағандың кіші бұлырғала хақы юқ. Рахмат. Мен һәр бір милләтнең тілі өзі үшін бу байлык. Ошанма диде. Түгенмас байлык десек болады. Сөз оша милләтләр o'rtasidagi do'stlikni mustahkamlovchi, bog'lovchi asosiy vosita hisoblanadi. Har bitta tilning o'ziga xos go'zallik xususiyatlari bor. O'zbek shoirasi, O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi Munojatxon Nurmatovaning bir ona tilga bag'ishlangan she'rini o'qib bersam ijozatlaringiz bilan. Ona til ong shurim boyitgan, mushkullarim aritgan Oq qaroni tanitgan qarog'imsan, ona til. Doim tayyor tilimda, hamrohimsan yo'limda, kuni tunlar qo'limda, charog'imsan, ona til. Darkor bo'lsa himoya, qalqon bo'lgusi g'oya, ham qudratli qurolim, yarog'imsan, ona til. Ajdodlardan ulug' ruh, Navoiydan olib kuch Nur taratgan olamga mayog'imsan ona til onamning ilk allasi yurtim qo'shiq yallasi ilmu hikmat chashmasi bulog'imsan ona til millatning ruhi joni iftixori imkoni keng jahonga yo'l ochgan sabog'imsan ona til ozod bo'lgan elimda Qayta qadrin topganim, hurriyat ko'targan tug' bayrog'imsan, ona til. Uchar bo'lsam qanotim, boychiborim, g'arotim. Qo'nar bo'lsam muqaddas ravog'imsan, ona til. Oltin meros kitobim, munojotim, xitobim, yaratgandan hamisha so'rog'imsan, ona til. Mehmonlarimiz Toshkent davlat shaxsshunoslik instituti talabalari yaponiyalik talabalar. Assalomu alaykum. Mening ismim Tomomi, o'zbekcha ism Guzar. Hozir men ham Toshkent davlat shaxsshunoslik institutida o'zbek tilini o'rganyapman. Men o'qituvchidan Alisher Navoiyning makorlar haqida eshitdim. Ularning bittasi menga yoqdi. Shu makor til millatning qo'zg'i. Rahmat. Assalomu alaykum. Mening ismim Mayu, o'zbekcha ism Mehribon. Ya, ma'nosi bir xilda. Mayuning ma'nosi va Mehribon ma'nosi bir xil. Ha, bir xilmi? Ha, bir xilda. O'zbek tili juda boy til bo'lib, akademik tarixga ega va juda ko'p maqollar bor. Masalan, mehnat va hokkida, mehnat no sirin, mehnat sez no zahar, mehnat ni tag lahor, shunaqa maqollar ga oshaydigan so'zlar yaponcha ham bor. Shuning uchun men maqollar ga Etibor Beraman. Yeah. Assalamu alaikum. Mening ismim Risa. O'zbekcha Rano. Men ham Toshkent Davlat Sharqshunoslik Institutida o'zbek tilini o'rganyapman. Men o'zbek arxitekturasi ga qiziqaman. Men ko'p so'zlarni hali bilmayman. Bitta o'zbek maqolni bilaman. Aytar so'zni ayt, aytmas so'zdan qayt. Qo'yilman, bizlar eng kerakli maqollarni bilib olibsiz. O'qituvchingiz kim? O'qituvchim Gülçehra
Opa. Bular bilan birga dugonamiz. Kelgan sentyabrda kelganlarni tanishib olganmiz. Asosan bular bilan o'zbek tilida muloqot qilamiz. Bu bizga juda ham yoqadi. Chunki ular bir oy bo'lishiga qaramasdan ancha o'zbek tilini yaxshi o'zlashtirib olishdi. Jumalaka shu 4 yil davomida biz ba'zi o'zbeklardan ham yaxshi gapiradigan bo'ladimi deyman-da bular. Bo'ladi, bor. Ular juda ko'p, lekin mana o'zimizni o'zbek Nodira degan qizimiz jahon adabiyoti o'qidilar, juda katta yapon yozuvchisi Nobel mukofoti yapon yozuvchisi asarini birinchi marta sof yapon tilidan o'zbek tiliga tarjima qildi. Biziklar ham qolishmayapti, yaxshi o'rganishyapti. Siz kim bo'lmoqchisiz? Men kelajakda tarjimon bo'lmoqchiman. Hozirgi kunda Hindistonda GNU Jawaharlal Nehru institutiga magistratura bosqichida hujjat topshirdim. Hindistonda magistraturani o'qib, muvaffaqiyatli bitirganimdan so'ng institutimizda kelib dars bermoqchiman hind tilidan. Assalomu alaykum. Men ismim Vera. Men koreys millatli vaklaman. 33 yil men matematika va fizikani o'rgandim, bolalarni o'rgatdim. Legenda takaya есть. Nimanda so'z shunaqa bir. Alloh hamma odamlarga joy bo'lib beryapti. Shu odamlarga hammasi navbatda turibdi. O'zbek odam 5-chi navbatda turibdi, lekin odamlar ko'p. Shuning uchun o'zbek odam qarab orqada nima qari odam bor, orqada nima xotinlar bor. Shuning uchun hammalarga marhamat qiling, marhamat qiling. Shunaqa deb da yo'l beryapti. Bir o'zi oxirgi bo'ldi. Shu paytini Alloh shunaqa aytibdi. Nima uchun san hozirgacha turib kutasan? Men hozir hamma joyini o'zi berib bo'ldi. Joy qomatdi-ku. Shuning uchun o'zbek odam shunaqa aytibdi. Men nima qilaman? Bu boshqa odamlar ham kerak-ku. Qanaqa man birga da birinchi ulardan birinchi man kirib bo'lsa uyat bo'ladi-da. Shunaqa. Shuning uchun Alloh shunaqa aytibdi. Aha, men ko'rdim. San yaxshi odam. Shuning uchun joy bo'lmasa ham men senga topaman. Eng yaxshi joyini senga beraman. Rahmat, rahmat deb o'zbekni o'zbek odamni shu joyini oldi. Hozir biz shu joyda jannatda yashayapmiz. Yana bir rivoyat emas, haqiqat. Avvar shoir Rasul Gamzatov bir yili hayot paytlarida Fransiyaga safarga ketadigan bo'ldilar. Shunda bir qishloqdosh ayol, katta yoshdagi ayol kelib, Fransiyaga ketayotgan ekansiz. U yerda meni o'g'lim o'qiyapti. Fransuz tilini o'rganyapti. Shu o'g'limga bizi qishloqda o'sgan mana shu shirinliklarni, meva-chevalarni olib borsangiz deb bir tugunchani beribdi. Rasul Gamzat manzilga borib safar ijodiy safar tugagach uyga qaytganlaridan keyin kampirni xonadoniga keribdilar. Kelib aytibdilar, men o'g'lingizni ko'rdim. Qanday juda yaxshi fransuz tilida bulbulday sayrayapti, juda yaxshi gapiryapti debdi. Siz u bilan qaysi tilda gaplashdingiz? Desa, fransuz tilida tilmoch orqali gaplashdik. Ha, avar tilda gaplashmadingizmi debdi? Yo'q, o'g'lingiz biroz unutibdi avar tilini. Desa, kampir ichkari uyga kirib ketib, birozdan keyin qora libos kiyib chiqibdi. "Ey onajon, qora libos kiyishingizni sababi nima?" desa, "Ona tilini unutibdi mani o'g'lim. Bu men uchun motam" debdi. Til shunday kuch qudratga egaki, uni qarshisida bu tilning go'zalligi, bu tilning kuch qudrati qarshisida hammamiz ta'zimli bo'lishimiz kerak. Lekin ayrimlarning tilga bo'lgan munosabati o'zgacha. Алло, Нози, привет, это я. Ман, ман, Диля, ман, ищет вас сама? Ты слышишь меня? Да, да. Ну, послушай, куда ты торопишься? Вечно каю кадрышошили за ней. Ну, прошу тебя, ну, пожалуйста, послушай меня. Ха, мэнге каре.
sen aytgan organizatsiyaga bordim. Bugun bordim. Da. Конечно, там все классно, клево, мне очень понравилось. А? Ой, сотрудники там такие современные, вежливые. Алиги секретарь кыз, приемный кирдим, секретарь кыз кутып турин деди. Ну, я ждала, и этот шеф пришел. Высокий, симпатичный, но очень серьезный. Да, да. Ну, попросил зайти в кабинет, я зашла. И посмотрел мои документы. Ха, документларымны көрді. Кейін бізеден алдың қайады ішлегенсіз деп сұрады. Ну, по порядка хамасын етіп ердім, қайсы организацияда ішлегенімні. А, хурсан болды. Да, он обрадовался, да. А ты знаешь, потом он меня спрашивает, вы разбираетесь в компьютере? Да-да. Интернет-леге красыз мы, компьютерде хабарис бармы деп сұрады. Ну, конечно, запросто, дедым. Да, я могу скачать разные информации, разные фильмы. Вот, могу зайти в любой сайт и скачать разные эти ролики, дедым. Вот, любой, актер лахакадама, ашуляч лахакадама, информация бульмокчебулсиес, я запросто могу скачать, дедым. Да он обрадовался, да, да, да. А потом знаешь что? Бля, сами кеннема болды. Мэнге нема дейді, онака тарджимай холизы гапыр берин деді. Хайран болдым. Бу нема дегеніз, дедім. Автобиографизы гапыр берин деді. Ха. Ну, я сказала. Я так возмутилась. И говорю, там же все в анкете написано, дедым. Йо, дейді, өз аузыңыз білен, тіліңіз білен гапыр берінді отты. Ну, я начала говорить, в каком году я родилась, где я училась, какой институт заканчивала. Хамасына по порядку, етіп бердім. Кейініма, дейді, де, сіз бізге тоғыры кемейсіз, дейді. Ма хайрон болып, а в чем причина, почему? Десам? Сіз өзбекчаны білмейсіз, дейді. Ха! Смотри, у него крыша поехала, что ли? Ма өзбекчаны білмес екен ма? Да, вот такие пироги. Бүгінгі күнде яна ішім юрушмады. Не повезло, просто ужас, куда идти не знаю, нози. Ладно, ты же торопишься, шашыл васса, ну, майлы бопты, хоп. Мен сізге, мен хамма яшларге нема айтмақчыман. Она тілі бар екен, давлат бар. Түсінесіз ме? Агар она тіліні яхшы халық білмаса, давлат бақуат болмайды. Мана шуны білейлі. Гүлсана Мамазаетова мұстақылық байрамыда бір ашула айткеніді. Агар ерді жаннат болса, Осмондадыр Өзбекистан, агар осмонда жаннат болса, остыдадыр Өзбекистан. Мана осмондагы жаннат билан ердеги жаннатны арасыда халк турады. Агар халк өзіні тіліні яхшы білмаса, чукур білмаса, башқа сөзларыны кошып гапырса, йоки өзіні тіліні бір миллиметр пасайтырып койса, бұл менімче біласыз ма? Бұл қиянатлік. Мана біз халқымыз, өзбек халқы білен жүдайым чүкір ұзылмас ришталарымыз бар. Ескі Қырым деген шахырда Мұхаммад Өзбек хан деген хакімі бұген. Бізі чалғычыларымыз Әмір Тимур давырда давлатымыз бізді Қырым аралы Мауараннахр давлатыға кірген. И ұша пайты бізі қонандаларымыз Әмір Тимурге бағышланген маршыны ижырой түшкен. О марш ұшу күнгече хайот. Бізі қонандаларымыз оны мехманы, тойда мехманы қаршылап огенді ұша марш білен қаршылап алшы епті. Бізі Бекір Чобанзаде деген 27 яштагы профессорымыз
20-чы елларда Өзбекстанга келіп, илми ишлар обарып Фарғана педагогик институтуга келген. Түркий халкларнын халклары үчүн латын алфбосун ишлеп чыгарган. Шунун үчүн менге мана бу ана тили дегенде билесин, бу менге нафакат бойлик. Ана тили бу хам юрагимиз, хам жонимиз. Ona tilini to'g'ri aytmasak, ona tilini esdan chiqarsak hayot bo'lmaydi. Bizning xalqimiz og'ir yillarda bu yerga kelgandan keyin o'zini tilini saqlab qoldi. Agar biz boshqa joyga borganida, boshqa tillar bilan gaplashib ketganida bizning xalqimiz biz o'zimizni tilimizni saqlay olmasdik. Shuning uchun minnatdorchilik bildiryapman xalqqa. Nega deganda biz bir-birimiz bilan do'stona muloqotda bo'lib, do'stona yashab bir-birimiz bilan shu tilni saqlaganimizdan keyin bizning xalqimiz bugun hayotda yashayapti, dunyoga o'zini bildirib o'tiribdi. Boshqacha bo'lganida biz yo'q bo'lib ketar edik. Shuni aytmoqchi edim. O'zbek tiliga davlat tili maqomi berilganiga 28 yil muddat o'tdi. 28 yil muddat ichida endi O'zbek tilini e'tiborini, hurmatini ko'tarish uchun ustozlar tomonidan, olimlar tomonidan, tilshunoslar, adabiyotshunoslar tomonidan juda katta ishlar qilingan, buni ham bilamiz. Domlalar ta'kidlab o'tishdi, qilingan ishlar, erishilgan natijalarga bu juda yaxshi. Shu o'zbek tilini yanada ham e'tiborini ko'tarish, buni uzoq avlodlarga yetkazib berish bu o'qituvchilarni, murabbiylarni Qolaversa, avvalo o'sha oiladagi har bir ota-onaning vazifasi deb o'ylaymiz. Shu maqsadda aytish kerakki, avvalo oiladan boshlanadi bu narsa, o'sha ota-onaning tarbiyasi, undan keyin maktab ta'limi, maktabdan keyingi ta'lim, shularga ham e'tibor qaratish kerak. Biz ko'proq maktab o'qituvchilarini o'qitganimiz uchun mana bugungi ko'rsatuvda ham aynan ta'lim boshqa tillarda, qardosh tillarda olib boriladigan maktablarda o'zbek tilidan dars beradigan o'qituvchilarni olib kelganmiz. Bular o'sha rus maktablarida, qozoq tilida olib boriladigan maktablarda, tojik tilida olib boriladigan maktablarda o'sha qardosh xalqlarning farzandlarini o'zbek tilida o'rgatishadi. Bu juda ham savobli ish. Biz ham o'sha o'qituvchilarimizni ishlarga muvaffaqiyatlar tilaymiz va yana bir narsani aytib o'tish kerak. Shu 28 yil muddat mobaynida erishilgan yutuqlar bilan hali ham bartaraf etilmagan kamchiliklar bor. Deylik, o'sha yozuvga bo'lgan munosabat, endi tilni, deylik, o'sha tarixi, tilni qancha uzoq yashasi yozuv bilan ham bog'liqda. Mana bizning yozuvimiz hozirgi kunda Lotin yozuviga asoslangan o'zbek alfbosi deymiz. Deylik, o'sha yozuvda olib boriladigan davlat tilida ish yuritish masalasi hamma tashkilotlarda davlat tilida olib borilishi kerak. O'shanga ham biroz befarqlik masalalarini ko'ramiz. Endi mana shunday kamchiliklarni bartaraf etish uchun maktab, oila, mahalla hamkorligini rivojlantirsak, birgalikda ish olib borsak, albatta bu ham o'zini yaxshi natijasini beradi va qolaversa ko'pchilik bo'lib o'zimizni farzandlarimizni ham shu ulug' elni o'zbeklarning farzandi ekanligini ularni ongiga singdirib o'rgatib borish albatta o'qituvchilarning ham vazifasi deb o'ylaymiz. Shunday davrlar bo'ldiki, istibdod tuzumi davrlarini ham boshdan kechirdik. Aynan o'sha kezlari davlatni mamlakatni tashlab o'zga yurtlarga qancha vatandoshlarimiz ketishga majbur bo'ldilar. Qanchalari uy joyini, tilini, dinini sog'inib begona yurtlarda ko'z yumdilar, hayotdan ketdilar. Mana shunday vatandoshlarimizdan biri Sobir Sayxun. Bu hazrat salkam 90 yoshga borib qoldilar. Bir qancha vaqt Istanbulda yashab o'sha yerdagi yurtdoshlarimiz jamiyatiga rahbarlik qildilar. Ajoyib adib, ajoyib ijodkor, bir qancha kitoblarning muallifi. Biz bugun Sobir Sayxun bilan bog'lanib, u kishini bevosita bugungi bayram bilan bog'liq bo'lgan istaklarini, ovozlarini yozib oldik. Hozir shuni eshitamiz. Marhamat.
Kur'an'ı hiçbir tilge alıştırmayman. Elbette bunu şirinliği, bunu insanlığı vücuduna omiga kuygan ergi lezzet birgen lezzeti başkaça. Dili boma kendi vataniyen bomaydı. Bir köp diller var, 320'ye yakın diller var. Yok alıp gitken ulardı hiçbirinin vatanı, memleketi yok. Bana bana uzun kolumdan giyen işe uzun dilimi saklam yürüp, yalnız manaymaz. Onlar yap dilini kolumdan giyece de saklam gel yaptı. Zükkü halkımız dilini yok etme gereken 130 yıllık asaretten giyin bugün Kudaga şükür bu saklıydı kırı yürüpmüz. Bana vatan, vatan, vatan deyip ölüp gitkenler var taş, çet devlette. Eğer şu bizim dilimiz bizi çettekilerin esinden çıkıp etse bugünkü müstakillikte Kur'an'la ölüp etkilerde ruhu şart bulundayım. Allah vatanımızı, azadlığını, müstakillikini, bayrağını abadi kılsın. Şu kursatuğu tereddüt kuruşları yanında bizi bir ustazımız Toxtamurod Bahromning bollarga atalgan bir şiiri kolumga tüştü. Zavqlanib o'qidim. Bevosita tilimiz bilan bog'liq bolalar uchun atalgan she'r ekan. Xandalakni so'yib qo'ydim, tilim tilim. Shirinlikda asal ekan, yordi tilim. Xandalakdek shirin tuyuq bitmoq uchun so'zga boydir o'zbek tilim, ona tilim. Bizning maktabimizda 10 dan ortiq millat vakillari o'qishadi, o'quvchilarimiz. Har yili biz 21 oktyabrda tilni katta bayram sifatida nishonlaymiz. Til haqida juda ko'plab olimlarimiz, qanchadan-qancha olimlarimiz, bobolarimiz chiroyli fikrlar bildirishgan. Jumladan Yusuf Xosxojib tilni aql, idrok va bilim, ruhiyat tarjimonidir deydilar. Men hozir shu o'rinda bir chiroyli o'zbek tiliga atalgan she'r aytmoqchi edim. O'zbek tili, o'zbek baxti. Shuning uchun baland taxti uni sevar qardosh ellar. Shundan bo'lar yaqin dillar. O'zbek tilim boydir tilim, so'zlaganda yorug' dilim. Yashna ona, o'zbek tilim, xalqim olgay sendan bilim. Hozir kunda biz sharq tillarini o'zida hind va urdu tillarini o'rganamiz. G'arb tilidan esa ingliz va rus tillari. Shu bilan birga esa nafaqat g'arb va sharq tillari, balki o'zimizni o'zbek tilini ham o'rganamiz. O'zimizni o'zbek tilini bilmay turib biz boshqa tilni o'rgana olmaymiz. Masalan, biz o'zbek tilida nimani o'rganishimiz mumkin? Biz tilni bilamiz, lekin tilni o'sha davlatni o'zini tiliga qanday tarjima qilishimiz kerak? Yoki biz o'zimizni tilimizni qay tarzda targ'ib qilamiz? Shu narsani o'rganishimiz kerak. Bizga masalan, hozirgi 3-chi kursimizda nutq madaniyati deyilgan deb atalgan fan qo'yilgan. Bunda qanday o'zimizni tutishimiz, qanday nutq so'zlay bilishimiz o'zbek tilida. Shu narsalarni o'rganamiz. Masalan, jamoat joyida o'zimizni qanday tutishimiz kerak? Yoki pedagogika fanimizda o'zimizni qanday madaniyatli qilib ko'rsata bilishimiz kerak? Shu narsalarni o'rganamiz. Agar biz o'zimizni tilimizdagi nutq madaniyatini chiroyli qilib shakllantirib, o'zimizni atrofimizga odamlarni chorlay bilsak, demak biz o'rganayotgan tilimizda ham o'zimizni shu darajada nutqimizni yetkazib bera olamiz. O'zimizni shu darajada sharqona madaniyatimizni boshqa davlatdagi vakillarga yetkazib, uni chiroyli talqin qilib bera olamiz. Agar biz u tilni, madaniyatini, u tilni millatini qanday ekanligini, keyin u millat bilan qanday ohangda gaplashish kerakligini bilmasak, yoki biz o'zimizni sharqona madaniyatimizni, sharqona tilimizni qanday hurmat qilishimizni ularga ko'rsatib qo'ymasak, ular ham bizni tilimizni hurmat qilishmaydi. O'tgan 25 yil davomida bu til rivojiga katta hissa qo'shgan insonlardan biri O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Karimov hisoblanadi. Biz bilamizki, 1989-yil 21-oktyabrda hali sobiq ittifoq iskanjasidan qutulmagan paytimizdayoq bunday katta jasoratga qo'l urilgan. Men o'ylaymanki, bu jasorat tarixga mangu muhrlanadi. Mustaqillik yillarida birinchi prezidentimiz tomonidan til va adabiyot ravnaqiga, umuman o'zbek tilining rivojlanishiga katta e'tibor berib kelindi. Hozirda o'zbek tilini yanada rivojlantirish, ya'ni
boshqa tillardagi kitoblarni o'zbek tiliga lotin alifbosi asosida tarjima qilish keng yoyilmoqda. Biz hozirda arab tilini chuqur o'rganmoqdamiz. Kelajakda arab tilidagi kitoblarni o'zbek tiliga tarjima qilib, o'zbek kitobxonlarini ham xursand qilish. O'zbekistonimizda 190 mingdan ortiq turkman millatiga mansub turkman vakillari xalqi istiqomat qilib kelmoqdalar. Boshqa millatlar qatori O'zbekistonimizda yashayotgan turkman millat vakillari uchun O'zbekistonimiz respublikasining konstitutsiyasida belgilanib berilgan huquq va erkinliklardan to'liq foydalanib kelmoqdamiz. Bu dediki, biz turkman millatlari, O'zbekistonda yashayotgan boshqa millatlar vakillari uchun O'zbekistonimizda sharoitlar bir xil. Bolalarimizni o'qishlar deymizmi, institutlar, boshqa ish joylarimiz hamma uchun bir xil. Biz O'zbekistonda yashayotgan turkman millat vakillari o'zbek tilini, o'zbek urf-odatlarini katta hurmat qilamiz. Yaqinda mustaqilligimizning 26 yilligiga bir she'r yozdim, o'shani bir kupletni aytib bermoqchiman. O'zbekiston degan nomi daston ilmning Fasli bahor bog'i boston ilmning orzulari oshkor bo'lgan ilmning qutli bo'lsin bugun qilgan to'ylari. Rahmat. Man 16-umtali maktabida rus va qozoq sinflarida davlat tilidan dars beraman. Shu vaqtdan foydalanib men vatandoshlarimni 21 oktyabr til bayram bilan tabriklayman va o'zimning bir misra she'rimni aytib ketmoqchiman. Ana tiling aring bo'l, uyating bo'p tur betda. O'zga tilding barin bil, o'z tilingni hurmatda. Bizning mana shu muloqotimizga yoshlar kelganligi ayni muddao bo'ldi. Azizlar, tilimizni ravnaqi, uning go'zalligini, nafosatini saqlab qolish, rivojlantirish sharshunos sifatida uni olis-olislarga yetkazib olish, mahkam qanotlarda samolarga olib chiqish sizning qo'lingizda. Buning uchun tilimiz albatta yana ham sof, yana ham go'zal bo'lmoqli lozim. Shu ishda sizlarga omad tilayman. Zabardast shoirimiz O'zbekiston qahramoni marhum Erkin Vohidov ona tilim o'lmaydi degan bir she'rni yozgan edilar. Mana shu she'rni eshitamiz. Taqdir shul. Bu jahoniy iroda tillar yo'qolur butkul, bir til qolur dunyoda. Ey voyis, pastga tushgin. Bu gap chiqdi qayerdan? Navoiy bilan Pushkin turib keldi qabrdan. Kim darg'azab, kim hayron chiqib keldilar qator Dante, Schiller va Byron, Firdavsiy, Balzak, Tagor. Vazingni qo'y birodar, sen aytganing bo'lmaydi, barcha dedi barobar. Ona tilim o'lmaydi. Ey, bu qanday aqida? Qo'lida tabarruk jom, go'zal Farsi haqida. Ruboiy ayt xayyom, ehtirosli otash til, beranje surdi nolon, nahotki farangi til, yo'qolg'usi bir zamon. Neruda Lorka turdi, Servantsning yoniga kim qas etib tix urdi, ona tilim joniga. Fuzuli yondi, ozar tili guldek so'lmaydi, barcha dedi barobar, ona tilim o'lmaydi. Kamalakdek rangorang bo'lsin deb san'at tillar asrlarcha qildik jang, armon qildik ming yillar. Beqadir bo'lsa nahot tillardagi tarovat, yo'qoldi bu kun hayhot qabrlarda halovat. Faust yondi gurullab, xamsa o'tga tutashdi. Bir sado jahon bo'ylab taraldi, tog'lar oshdi. Bu sado yangrar hamon, sira ado bo'lmaydi, olam aytar,
hech qachon ona tilim o'lmaydi. Til bizga ajdodlardan qolgan meros. Bebaho meros. U katta bir davlatning tili bo'ladimi? Katta bir millatning tili bo'ladimi? Kichik bir elatning tili bo'ladimi? Unda jon bor, unda hayot bor. Har bir millatning tili yashnayversin. O'zbek tiliga ta'zim, shon va sharaflar bo'lsin.